Assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar, mana Nexia birimiz 500 ming so'm, 500 ming dollar puli borga 6 oydan 1 yilgacha beraveramiz. O'zaro halol nasiya bo'lgan. Işte salon holatlari chiroyli. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 94 564 77 07 raqamlarimiz. Akalar, Nexia bor. Hop, Epica'miz akalar. 6000 ga deyapmiz, 2008 kelishtirib beraveramiz. 2008 Tosca motor. Mashina o'ta chiroyli holatda, Tesla monitor, signalizatsiya hamma yo'g'i bor tayyor. Salon holatlari. Epic'i so'raganlar akalarga. Mana akalar. Damazimiz. 1000 dollar puli boriga sonlar yaxshi charchamang. Bekitmay qo'yarasiz ularga. Ochib qo'yaman. 1000 dollar puli boriga 2 million 850 mingdan tushadi. 2024 10 ming yurgan akalar, benzin holatda. Xo'p, Jetour mana akalar. Jetourimiz. Akalar 23 ming kami bor deyapmiz. Mashina o'ta go'zal. Tonirovka ruxsatnomalar bor, mana to'rtta baloni yangi, Jetour qiziqqanlarga. Mana. Любой dokument bo'laveradi akalar. Mana balon holatlari. Mashinamiz go'zal. Qiziqqanlar bilan aloqaga chiqarasizlar aka. Xo'p, Gentramiz akalar. 2022. 2022. 2000 puli boriga bemalol bank qilib beraveramiz. 1,5-2 ming puli boriga bank qilib chiqarib yuboramiz, xudo xolasa. Oylik to'lov hisob kitob qilib chiqadi. 3 avtomat toza. Maximus 2014. 2014. Hop, MX Lux bez konditsioner akalar. Hop, 2009 mana akalar. Bu 2014'imiz 3,5 mingga, bunisi 2800 ga deyapmiz akalar. Buni bir 20% kraskasi bor mana akalar. MX yurish turish o'ta go'zal, yumshoq. Bunimiz ham tini yumshoq holatda, balonlar yangi ekan. Hop, bunimiz akalar 500 puli borga chiqarib buni. 2007 bu. Hop, 4 avtomat 22 Nexia 3'imiz. Buni ham shu 2000 puli borga harakat qilib chiqarib akalar buni. 22 toza 4 avtomat. Qiziqqanlarga aloqaga chiqarasizlar. Mashinamiz bek ekan. 4 avtomat akalar. Balon holatlari. Mana akalar. Manzillarimiz akalar Andijon shahar. Hop. Bu yog'i Zolotoy Dolinani ro'parasi, Gasisani to'g'risida. Bu yog'i Balzak restoranini bu betida. Yangi bozor tomondan kelganinglarda o'ng qo'l, Astronomdan 3 yil o'ng qo'lda aka. Lokatsiya desanglar tashlab beraveramiz. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 95 202 02. Hop, yana bittasi 93 061 73 90 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Telegram, WhatsApplarimiz ishlayapti, TikToklarimiz ham ishlayapti akalar. Yozaverasizlar. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, yozaverasizlar. Mana akalar manzillarimiz.